Assalomu alaykum. Bugun, xudo xohlasa, mashina bozoridagi videolarimizni. Nechanchi yil bog'a? 2022. 2022 yil. 56 ming yurdi. 56 ming yurib turibdi ekan mashina. Salon ishlari bitta o'zgargan, bu yonlari обшивкаlar ishlangan. Mashina salonni ichine pul tiqib bosibdilar qo'y, ey. 55 ming yurib turgan ekan. Pul necha so'm buni? 83. 83 million so'm. 22 dedingizmi? Sal ko'proq aytmadikmi? Kelishib beramizmi? Kelishamiz. Metan ham bormi? Metan. Balonlar bo'sh balon. Shumki bor ekan. Buni ham yerda shumki bosilganmi? Ishlar tirsatib yopildi. Kelishib beramiz buni. 80 dan pastda beramizmi? 80 beramiz. 80 beramiz, ang. Telefon nomeri ayting. 99 99 dan 042 042 42 80. 42 80. Salomat bo'ling, savdosi bo'lsin. Damas 2018 yil, ang shunda bu. 2018 hava. Kraskinchik. Kraska yo'q. Top toza. Mashin 13 balonlar qo'yilgan ekan. Signalizatsiyalari bor. Tintildigan nimalar ham bor. Ha, u funksiyalar ham ishlangan, ang, движение datchiklari. Yine. Молодец. Like bosamiz, obuna bo'lib qo'yamiz do'stlar. Kommentariy yozishni esdan chiqarmanglar. E'tibor etinglar, salonning ichi ko'rinishi. Mashinaning yurgani o'zi ang shu. Yurgani xolos. 38 ming yurgan ekan, 2018 yil mashina. Qiziq, состоянияsi zo'r ekan. Yili eskiroq, lekin o'zi toza mashina izlab yurganlari yuborib qo'yasiz, metallari bor. Mashina Shoraxonda turadi, to'g'rimi? Shoraxonda. Necha so'm aytdik shunda bunga? 78 deymiz. 78. Kelishib beramiz. Telefon nomeri? Tak. 97 bilan. Ava. 348 Aha. 85 84. Salomat bo'ling, savdosi bo'lsin. Assalomu alaykum. Nechanchi yil bu? 2014. 2014. Kraska nechik? Kraska bor. Nerinde bor? Ponni urilganmi? Pul necha so'm aytamiz? 2014 ponni urilgan 52 açıp turibsiz, ang? Bir olti konditsioner, metan sazlar. Konditsioneri bor ekan. 45'e bitami? Yo'q. Ne shu? Yo'q, 45'e bitmaydi. O'zi 52 aytdingiz-ku. Bitir ekani? Yo'q, 45'e bitmaydi ama Ne shu? gelaversin. Üstünde Gelaversin, deng, üstünde. Üstünde durup gelişeveremiz sen. Udar nerinden bor buni? Udarını gel durup usta göster ağa. 45'e soradım ben bermediğine ki sorab alaverasiz 2014 yil. Telefon nomeri ayting qani? 95'lik 95'lik 335 335 1964. 1964. Az əli bo'lmadim ağa. İşlərini bir qatar görüb alamiz. İşler çift o. Mashin tekshirib olaverasiz, xudo xohlasa. Men so'raman boqaman, berishlari mumkin ustunda kelishsangizlar. U ustunda bo'ladi u. Metallar. Metallari yine. Lekin mashinaning yili toza. Shunga e'tibor etinglar. Like bosamiz, yuborib qo'yamiz. Mashin adresi neda? Adres 4 kunning o'zida, savdosi bo'lsin. Hunter. Necha so'm aytamiz buni? Her safar boshqasini olib chiqasiz, Endi sotilib turibdi. Sotilib turibmi? Bu endi bu свежий, bu birinchi bozor. Свежий. Necha so'm aytamiz buni? 70 aytamiz. 70 aytamiz. 2005. 2005. Vazik baray, vazik alasizmi? Alaverasiz, emang. Yine vazik ham oladi, brat. Tuning bana kommentariya yozdi-da birisi. Matizingga vazikni barter etamizmi deb bir Matiz reklama etib edim-da. Ana shu barter emas, shu bratni o'zini telefon etsangizlar, vaziklaringizni oladi. Vazik ham bor. Buni necha so'm aytamiz? 70 aytib turibmiz. 4x4 qistirib qo'yib ishlab turibmi bu? Ava. Ishlaydi, a? Hamma 4 balon. 4 balon ham ishlaydi. Balonlar ham normal ekan. Normal. Ideal. Bedazı yukarıda bilinse görsen de. Bu chiqqan. Zavodskoy sararkan. Ha. Necha yil bu? 2005. 2005. Yaşam müşemez ekan, ha? Normal. Kraskini kaça vurdunuz? Bir 5-6 ay bor. 5-6 ay, ha? Gap yo'q. Telefon nomeri ayting. 93 93 206 206 11 41. 11 41. Savdosi bo'lsin. Necha yil bu? Assalomu alaykum. 2014 yil. Şöyle bir narsa qarab bormi ya? Nerede bor endi uni? Kraski. Kraski bormi yo'qmi? Yo'q. Toza, ko'rib tekshirib olaveradilar. Ha, o'zi sal quyoshdan ham qochgan ekan. Qirilgan ekan. Nerede mashina? 4 kunning o'zini? Yok, 50 kala. 50 kala, eng. Aynalar çıkıp düşüyor hem yeri de. Chiqib tushadi. Yurgancha endi buni. Aynalar düşmüş. Metan. Metanda. Benzinde mi metan? Metan benzin. Dokumenti bilmadim. Dokumenti bratni adında ekan. Pulini chazom aytamiz buni. 68. 68 million. Telefon nomeri aytib bering. 97 968 19 64. Salomat bo'ling, savdosi bo'lsin. Evet. Qancha yil edi bu? 2010 yil. Bu mashina kimlar ekan? Krasinelanda bor. Biraz Kirel'de. Hang? Kirel'de var. Krelda bor, hang? Qaysi krelda? Kam taraf krelda bor ekan. Kaputdan hang? Kaputdan bor o'xshaydi. Balonlari ne ekan? Kaputdan ozgina endi bir ko'ringandek bo'ldim o'zimga. 156 ming yurgan hang? 151 600 ya'ni yili necha dedingiz? 2010 yil. Lacetti. Salonning ichki ko'rinishlari. Mexanik korobki. Puli necha so'm? 80 million. Sal qimmat aytmadingizmi aka? Gelişemiz. Telefon nomeri ayting. 99 330 15 13. Salomat bo'ling, savdosi bo'lsin. Kia. Asta-asta bu mashinalar meni tushib boshlaydi bozorga. Nima o'zgardi? Salondan kelganda turibdi, bu. Shu bo'yicha turibdi. 79 kilometr değil mi? Yine. Pozitsiyasi 1'da 2. Ko'rib turibsiz a. Ha, yine. Kia qiziqadiganlarga yuborib qo'ysangizlar bo'ladi. Kia Sonet o'zimizda ishlab chiqarib turgan mashinalardan birisi bu. Like bosamiz, obuna bo'lib qo'yamiz. Pulini 200 228dan gelish. 228 dan kelishamiz. Avtokredit, barter bor hamma yerda. Avtokredit ham bor, barter ham bor. Вообще. Telefon nomer? 93 494 11 13. Salomat bo'ling, savdosi bo'lsin. 23 23 yil. 16 700 yuribdi. 16 700 yurib turgan ekan. Tansidan hamma narsasi tayyor turibdi, yechimda kraska yo'q. Yechimda kraska. Bo'sh balonlar ham qo'yib turibdi, ha? Gap yo'q. Buni endi pulini chazom aytamiz. 90 aytib turibmiz, kelishib beramiz. 23. Metan ham bor. Kelishgandan eshik. 85'e beramizmi? Alloh taolo minnat bersin, ustida kelishamiz. Telefonlashsin deysiz. 16 ming yurgan o'ziniki-ku. O'zimniki. Chexollari bor ekan, ko'rib tursa, polik, linum hamma narsasi bor ekan. Sveti qaymoq svet dedi-ku. O'zi ham qaymoq bo'lib turibdi mashina. Tayyor ekanda. Nerede turadi mashina? Kelishda shu yerda turibdi. 4 yilli mashina. Telefon nomeri ayting. 88 88 787 787 27 28. 27 28. 90 da deysizki, 88 da aytaverik buni. 88 ketdi. Telefon arasından bo'ldi. Savdosi bo'lsin. Qancha yil boğa? Assalomu alaykum. 2009. 2009 best, hang? Best. Kraski nelerinde bak? O kilin kreminin pesler var, çirikler var ondan. Sürükler işlengen. El tarafında rodnoy, hang shunda. Chazom aytamiz pulni 2009'ni bestni. Hang? 38. 38. Chexoli bor ekan. Orqasida yo'q ekan lekin. Metan ham bormi? Bor. 125. Var metanı. Metan ham bor. Gelsin berikmi? Verem, verem. Aka, stoplar o'zgargan ekan. Gerçi ben inşaat var değil mi? Ha. Bo'ldi. Telefon nomeri ayting. 95'lik Ha. 238 55 40. Salomat bo'ling, savdosi bo'lsin. Qancha yil bu? 2018. Bir qator tuning atilgan ekan, ha? Kraski nerida bor? Bir krelda bor. Qaysi kirelda? Lizingida. Bunda yo'q ekan. Ko'rib tekshirib olaverasiz, bir kirelda bor dedi, 18. Mashin degi turibdi, disklar tashalgan ekan. Amerikanki qo'yilgan. Optra amerikankilar tashalgan mashina. Ravonni o'zimi yo Ravonni o'zi, to'g'rimi? 2018 yil rollar ham yana Ravon. Ko'rib turibsizlar, bu mexanik korobka ich tarafi полный tuning etilgan ekanda, ha? Yonli akvaprint, xrom, кожаный. Elegant diski bor, qo'shib beraman. Elegant diskisi bor. Avtomat diskisimi? Avtomat diskisi ham bor ekan mashinada. Pilotini. Pulini necha so'm aytdik? 140 million. Berishamiz. Yurgan nechadimi? 145. 145. Yurik pulni qimmat aytmadikmi? Yarışıp beramiz. Kelishib beramiz. Kreditga chiqadi. Kredit mi farkı yok. Telefon Barcha nomer yo'q lekin. Telefon nomeri 94 Aha. 903 64 64. Salomat bo'ling, savdosi bo'lsin. So'rab yurganlar video like bosib beringlar. Nechanchi yil bu? 78-yil. Ot eta. 2018 17larni ko'na mashinamiz 78-yillar ham yurib turibdi. Bosamiz buni. Necha so'm aytamiz bunga? 15 kelishamiz. 15 million so'm kelishiladi. Motor nechik motor turibdi? Remontdan chiqqanmi? Rasxod nechik mashinada? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, ota? Metan bor. Yo'q, hozir motor satorlari muammo emasmi? Gap turgani yo'qmi? Toza remont bor. Toza remont bor, ha? Metallari bor. Pulini 15 dedik. Kelishiladi. Telefon nomer 99 066 Aha. 900. 4900. Telefon aytaverasiz, qiziq qadamlar. Yosh Damas olib. Damas. Nechanchi yil bu? 24 25 24 25. Pulni necha so'm aytamiz? 105. 105. Metan qo'yilgan polik bir balon qo'yilmadi bo'sh. 24 yil mashin. Yurgani 4600. Chexol polik Lenum hamma narsasi bor. Yurt tekshirib olaverasiz. Balon ham bosish kerak ekan, to'g'rimi? Metal ne? Bor metan. Assalomu alaykum, Do'diga, ne gap? Buni kelishtirib berik buni, puli qimmatroq aytdingiz. Kelishtiriladi o'g'lim. 100 dan past aytdik buni? Yo'q, qay? Bo'lmaymi 100 dan past? Bitmaymi? Yo'q. Telefon nomer 95'li 95'li 232 232 99 20. 99 20. Savdosi bo'lsin. Yil bu? 2012 2012 yil. Sonic hibrid. Sons gibrid. Kraski nerede bor? Kraski yo'q. Kraski yo'q, tozami? Paket 23 ming yuribdi. Yurgan ham shundaymi rostdan o'zi? Yo'q, ha, 23 ming yurib turibdi. 2012. Nexia 2. Salonning ichi ko'rinishlari. Nexia 2 2012 yil 23 ming yurgani bizning bozorga tushibdi. Propanlari bor ekan, ha? 4 поколение. Propan sonatchi bo'lgan. Qishda o'chirtiramiz. Lyuks konditsioner. Gibrid ha bu? Ha, Sons gibrid ekan. Pulini necha so'm aytamiz? 90 aytibmiz. O, puli qimmat bo'lib ketdi-ku. Kelishiladi. Chet kelishamiz uni. Shundan kelishiladi. Kelishiladi. Telefon nomer 99 99 dan 622 622 02 04. 02 04. Savdosi bo'lsin. Assalomu alaykum. Necha so'm bu? Bunu mu? Ha, Bunu şu 22'den ötse beremiz bu. 22 dan o'tsa. Ötse berem selgine 22'ye vermiyor 2009 yıl Pollukus Aha. benzinde maşin. Kraski nelerinde? Absüjit kılıngan krask. Udar pudar yok bunda. Abcı udar yemegen. 22 million so'm. Zor, Hadovoy normal ya. Balon toza berish kerak ekan, ha? Taşıdı, metan taşıdı, kayırma. Degani 244 deydi. Salonning ichi ko'rinishlari. Ayaklarına uçurup görsen. 22 million so'm. Motor remontlandimi? Hava motoru remontlagan. Aptol yemeydi. Aptol yemeydi, ha? Hadovoylar normal ya. Motor коробки. Bom sizdanmi? Hava. Buncha so'm aytamiz. Bunu 84 deymiz. 84. İkinci pozisiya. Nechanchi yil? 12. 2012 84. Kareski zbor. Koreyskiy сборки deydi. Açın qani. Ikkinchi pozitsiya. Konditsionerlari bor unda. 208 ming yurgan deydi. Chexol polik Lenum hamma narsasi bor. Ko'rib tekshirib olaverasiz. Yurganini hech kimda buni? Ana yurgani garantiya. Garantiyami? Tekshirib olaverasizlar. Tekshiraversin. Yurgani garantiya deydi. Like bosib beradigan yeri lekin. Telefon nomeri ayting endi. 95 233 67 47. Salomat bo'ling, savdosi bo'lsin. Nechanchi yil edi bu? 17 2017 yil. 168 168 yurib turibdi. Necha so'm aytamiz bunga 17 ga? 77 aytamiz. 77 17 77 bo'lib ketdi. 77 aytildi. 2017 yil. Yilni e'tibor etinglar. Mashinani berib berimda краска bor ekan, ko'rib tekshirib olaversa, чехол tashalgan ekan. Полик i bor ekan, 168 yurgan. Metallar ham bor ekan plyusini. Расход yo'q ekan. Ravon ekan ha o'zi чистый. Ravon Spark izlab yurganlar videoni yuborib qo'yinglar. Nida bor desam 4 yilda kelib ko'rib olaverasiz. Buncha so'm aytamiz? Buni 128 aytamiz. 128. Nechanchi yil bu? 20 yil. 2020 yil Cobalt 128 aytiladi. Kelishib beramiz deydi. Metani bormi? 4 поколение. 4 поколение metallari bor. Bo'sh balonlari bor. O'zini yurgani. Краска si Краска si arkasida пятно si bor. Пятно si bor. Metan ham bor. Yana pul ham zo'r bo'ldi. Like bosamiz, obuna bo'lib qo'yamiz. Telefon nomer 95lik 95lik 707 Aha. 29 39. 95lik 707 29 39 ga telefon etaversangizlar bo'ladi. Qadrdan muxlislar, e'tibor etinglar. 87 ming o'tib turibdi mashina. Чехол lar ham hammasi bor. Obuna bo'lib qo'yamiz. 2013 yil. Краска nchik? Ikki eshikda bor. Ikki eshikda bor, ang. Tekshirib olaveramiz. Bu yon tarafda ikki eshikda краска bor dedi. Mashina чехол lari bor ekan. 136 yurib turibdi ekan, ang. O'zini yurganimi? Mashina bitta sal xafaroq-ku lekin. Harom ham bor. Qanday? Bo'ldi, bo'ldi, tushiramiz. Qaranglar, bunga e'tibor etamiz mashinaning состояние sina. Nerede mashina aka? Do'stlik. Do'stlik. Pulini so'm aytamiz? 90. 90 aytamiz, ang. 2013 yil. Bu nechanchi pozitsiyasi? Ya konditsioner bor ang buni? Ha, birimi? Ha, buni ekan, qaranglar. Misropki. Bunda konditsioner yo'q. Do'stlikni mashina 90 aytamiz. Telefon nomeri 88 88 dan 718 718 26 00. 26 00. Savdosi bo'lsin. 2015 yil Spark yine. Spark izlab yurganlar. Ag'am necha so'm beramiz? Buna 80 aytamiz, gelişip beramiz. 80 aytamiz. 75 aytsak bo'ymi? 74 yurib turibdi. Yo'q, 75 aytsak to'g'rilashmaydi. To'g'rilashmaydi, ang. Shunda 80 dan ozgina tushib beramiz. 80 dan aytib gelişip beramiz-ku. Gelişip beramiz. 70'nin üstünde. Hozir 75 aytsak 70 dan ham past so'raydi-da. He. Mana краска yerinde. Краска yo'q. Краска yo'q. 74 ming yurib turibdi. 74 ming yurib turibdi. Mashin propanda. Rullar ko'tarilib tushadi ham o'zi bor. Ikkinchi pozitsiyasi bunda bu. Ikki yo'q. Konditsioner hammasi bor ekan, чехол lar qo'yilgan ekan. Lekin полик hammasi bor ekan, yana ko'rib turibsizlar. 4 yilda turadi mashin. Kelishib beriladi. Telefon nomer 97lik 082 90 77. 97lik 087 90 72 ga telefon etaverasiz. Savdosi bo'lsin. 82 90 77. Qaytdan aytib bering. 97lik 082 Aha. 90 77. Salomat bo'ling. Nexia. Nechanchi yil edi bu og'a? 13 yil. 2013 yil. Краска nerida bor mana? Bir kremda bor izingi. Bir krelinde bor yine. Yurt tekshirib olaverasiz. Izingi krel dedi. Toza akkumulyator bosilgan ekan. Balonlari yaxshi ekan. Ideal holatda o'zi ham 14 lik to'salgan ekan, ang. 14 lik diska balon. Bu do'niz ekanda o'zi, ang, do'nizda 14 bo'ladi-ku. Yurgan necha edi buni? 226 ming yurgan. 226 yurgan ekan. Turadi. Motor taxlangan ekan shunda demak. Ходовой motor taxlangan. E'tibor etinglar, birinchi pozitsiyasi ekan lekin. Простой gidravlika. Gidravlika простой. Pulini necha so'm aytamiz buni? 58 million so'm aytiladi, kelishiladi. Telefon nomer 97 dan 97 dan 359 359 94 02. 94 02 ga telefon etaverasiz. Savdosi bo'lsin. Bu nechanchi yil bu? 15. 2015 yil. Краска nerindami? Kapot. Kapotda пятно bor. Aha. 15 yil lyuks konditsioner. Lyuks konditsioner donus ekan ha bu. Lyuks konditsionerni donus ko'rib turibmizsa 1.6. Краска ni ko'rib tekshirib olaverasiz. Xudo xohlasa 83 ming. O'zini yurganimi 83? Mijigarlari bor ekan. Mashina yaxshi ekan lekin ideal. Necha so'm aytamiz? 75. 75 dan kelishib beramiz. Telefon nomer 94. 94 dan 706 42 42. Metallari bormi? Ha. Qanday variantlarimiz bor? Bor de. Ikkilamchi bor, ha? Ha, kredit chiqqan. Kredit ham chiqarsak bo'ladimi? Sal boshqacha bankdan chiqadi, lekin mijgaram bor ekan. Savdosi bo'lsin. Like bosamiz, obuna bo'lish knopkalarini ham birda bir bosib qo'yamiz. Assalomu alaykum, og'a. Assalomu alaykum. Nechanchi yil bu? 95 yil. 95-yil. Ha. Почти sinfdosh ekanda bu, bir yosh ekanman men. Qaranglar, mashina lekin tiniq turibdi. Motor qachon remontlandi, og'a? Avukat geldi. Obkatkada turibdi. O 2 ay oldu mu ayt etmedim bundan. İşlerin 07 düştü hep koptu. Ishlanib turibdi. Torpedacha tozalandi deydi. Balonlarına mine bir hafta oldu falan. Balonlar ham toza. Marafon. Demak, shunda Metanı var. ya og'an adam raxsat etmaydi deysiz-ku, tayyor. Öğret boğan. Metan ham bor. Metanni ko'raylik qani. Parkopnu padarkaya beremem. Parkopum var. Parkop ham bor ekan. Boradina baliqchi ekan. Baliqqa ketib beraveradigan mashina. Doğru ayda. Raskop yok mu? Pul unchasi ham aytamiz. 25 aytamiz, kelishtiramiz. 25, 95, 5 bo'ldi hammasi. Telefon nomer 91'den 380 74 02. 91 dan 380 74 02 ga telefon etaverasiz. Xudo xolasa 06 Jiguli kerak bo'lsa. Kraska qachon ishlandi? Kraskasına 6 ay 7 ay olup kaldı. Fon ishlandi. Yüpkesi koyalım. Ipkasimi? Ha. Bo'ldi. Savdosi bo'lsin. 2017. Kraska nechik? Krelonda bor, ikki krelonda bor, izida petno bor. Petno tekshirib olaverasiz ekan. 12 ay, ha, 17 dedingiz. 12 demiştim ben. Motorlar yine katta motorlar. 17. Diskalar qora diska qo'yilgan ekan. Salonni bir qator eshigi shuni ko'rib beramiz. Metallari bu. Bir chexol bosasiz, xudo xohlasa tayyor bo'lib turaveradi ekan. 89 ming yurgan ekan mashinamiz. Ikkinchi pozitsiyasi. Rossiya arka tarafında bor deb aytdilar. Yurib tekshirib olaverasiz. Endi buni pulini chazam aytamiz. 85 dan kelishamiz, 17. Telefon nomer 94 dan 594 75 77. Savdosi bo'lsin. Nechanchi yil bu? 25. Yakın. 25 ang? Assalomu alaykum. 25. 119. Paket mashinalardan birisi yana. Qora svet, Midnight, Xo'shroy. Shunday svetda izlab yurganlari To'rtko'lda bor. Variantı çok mu lan? Nechik variantlari bor? Ana shu qiziq yerini ayting-da xalqqa. Kızık yeri Ha. ya kredi etimden lidavulla buladı-ku. Hava? 100 milyonum var. Aha. Lidavullara 2-3 aya bölüp hem beremiz. 2-3 aya bölüp hem beremiz. Üstünde gelişemiz planı. Üstunda kelishiladi. Devrini istese devrini sen beremiz. Heyde bir şey için. Hayda bir edi. Ama kredite 35-36 milyon bilen çıkardı. Son 35-36 bilan chiqadi. Ama Özbekistan'da maşını bolsa barter etemiz. O'zini pulini chasam endi buni. Özünün pulu 166 gelişemiz. 166. Necha kunlik mashina? Bu heptelik maşın. 166 nomerlarni o'zi oladi. Ama özü aladı. Şimdi üstünde gelişemiz. Üstunda kelishiladi, aytilishi. Nakit pul bolsa gelişiledi maşın. Kelishiladi. Telefon nomer? 99 Aha. 455 53 94. Salomat bo'ling, savdosi bo'lsin. Necha ko'sak bo'ladi ekan? O'zingiz qo'yasiz boqaning, videoni urdik o'zi. Necha qo'yamiz? Nechanchi yil bu? Qo'yamiz 22. 22 ang. Avo. Kraskini yerida bor. 6000 yurgan родной. Родной hammasi. Avo. Mejigar pulti bor, chexol pol ekan, mavash 22 mi 23 mi bu? 22-yil. 22 ni o'zi. Ha. Bu Masla deb qo'shib berasan. shunday mashindanmi? Bo'sh balonlar ham bor ekan, qaranglar. 22 ni o'zi ko'rib turibsiz ayni. Mashinamiz. Oo, salon shikarniy-ku. Ay? Salon ideal-ku. Chexoli bor ekan. Avtomat korobka. Yurgani 6000, Mers ruli, keyin nima bor ekan yana. Lyuki bor ekan. ABS hammasi bor xili bo'ladi. 22 dan og'ada endi hammasi bor edi 22-yilda. Birgina shu magnitofon bo'lmaydi, magnitofonni monitor qo'yib bergan ekanlar. Buyonlar ham ishlangan. Qaranglar, bu yerlar ishlanmaydi bilsangizlar. Qolib ketadi. Endi buni top toza mashina, to'g'rimi? Bo'sh balonlar aynan. Bo'sh balonlar qo'yilgan. Metan ham bormi? Chexol poliki bor. Chexol poliki bor. Metan yo'q, shuncha masla. Pulini chasam ayt. Gelishib beramiz подписчик laringga chiqaversinlar. 180 dan kelishib berasizmi? Ova, gelishib beramiz naqd pul. Bergan sizdanmi? Ova, vam bizadan. Buni nomerini aytib bering aka. Telefon 94 bilan 94 bilan 356 Ava. 60 62. Salomat bo'ling, savdosi bo'lsin.